Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. 2025 11-aprel kecha tug'ilgan qo'zimizni, qo'chqorimizni, mashalloh Mustang degan qo'chqorimizni bolasi. Bizni qo'ylarimizni inshaalloh sotuvga chiqarishni boshladi. Mashalloh. Ko'rishingiz mumkin, sog'liqlarimizda junlari tullab, hammasi yaxshi bo'lib ketishdi. Mashalloh, ko'rishingiz mumkin mana shu. Sog'liqlar. Xo'p, qo'ylarni yoshlari haqida bitta ma'lumot beraman. Qo'ylar bizga kelishidan oldin 2, 4, 6 bo'lgan, hozir 4, 6, 8 tish bo'lgan qo'ylarimiz. Mashalloh, mana qo'ylarni qaranglar, yaltirab ketgan jonivorlar mana. Mashalloh, mana. Mana jonivorlar. Har tomonlama ideal jonivor qo'ylar. Haqiqiy ishqiboz odamlar 4 ta, 5 ta, 10 ta inshaalloh sotiladi qo'ylar. O'zingiz uchun ko'rib olasizlar mana jonivorni. Narxlarni tepalarda bitiramiz. Ani bekorchi insonlar bezovta qilmaydi. Bo'ylari 85 dan 90 gacha. Mana bu qo'y fizikasini ko'rasizlar, beli tekis. Yuroqa. Mana dummalari razrezlari bilan. Ochiq dummalar, dummalari osilgan qo'ylar yo'q. Yaxshilab ko'rib, kuzatib, keyin xudo xolasa kesanglar, ishni bitirib savdo qilamiz. Qo'ylarimiz 2 ta, 3 ta tug'ilgan qo'ylar, mashalloh. O'zimiz uchun qo'y qilamiz deb olib keldik, bolalarni oldi inshaalloh. Bolalari alohida sotiladi, onalari alohida sotiladi. Mana bu qo'yga qaranglar, fizikasini, belli tekisligini ko'ryapsizlar. Mashalloh. Ishqiboz insonlar videoni yaxshilab ko'rishingizni tavsiya etamiz. Sababi qo'ylarimizni o'sha boladan ajratdi. Bolalari alohida, onalari alohida inshaalloh. Bismillah. Mana jonim. O'zingiz uchun bitta ko'rib nima qo'yasiz. Mana qo'ylar. Mashalloh. Mana jonim. Ishqiboz odamlar tars telefonni nima qilib kelib tepasida ko'rib savdo qilsa, inshaalloh ishlarimiz bitar. Qo'y ko'rasizlar, mana bularni. Jonivor boshi qaranglar. Gap yo'qmi, lekin mana jonivorlar. Sog'liqlarni qaranglar. Jonivor. Mana. Ichida oruvlari ham bor, o'rta badallari ham bor, badan yaxshilari ham bor. Endi bu narsalar nima deysa, bola boqqandan keyin liboy qo'y nima qiladi? Mana. Jonivorlar. Ishqibozlar yaxshilab o'tirib olib, yaxshilab ko'rishingizni tavsiya qilamiz. Bu birinchi qo'ramiz. Yaxshilab qo'yib ko'rib kuzatinglar. Junlari tullab, o'sha mana junni olishi ham hojat yo'q. Qo'ylar mashalloh. Polvon qo'ylar. Mana qo'zilarni qaranglar, qanaqa berdi. Mashalloh. Mana jonivorlar. Bu bitta qo'ramiz. Mana. Ishqiboz insonlar aloqaga chiqasizlar. Inshaalloh kelishamiz. To'g'ri kelsa sotiladi, Alloh xolisi. Bu birinchi qo'ramiz. Nari yoq tarafda ham qo'ramiz bor, u yoq tarafda ham bitta ko'rsatib ketaman. Qo'ylarni yaxshilab ko'rib oringlar. Baribir tepasida kelib ko'rish kerak. Tepasida kelib ko'rsanglar, Xudo xolisa ishlarimiz bitadi. Endi bizga nima tinchsanglar 10 ta, 20 ta sotganimiz tinchadi. Mashallohimiz ham juda baland, 94, bolasini ko'rsatgan. Bolani ham xuddi o'ziga o'xshab bergan. Mana jonivorlar. Hay jonivorlar, mashalloh. Mashalloh, svetli sog'liqlar. Hay jonivorlar, dummalar hammasini tikka. Osilgan dumma bitta doni ham yo'q. Mana dummani. Mana. Qo'ylar yosh sog'liqlar. Mana. Hay jonivorlar, mashalloh. Quloqlarni qaranglar. Ishqiboz insonlar, aloqaga chiqasizlar, narx-navoni inshaalloh bismillah kelishamiz. Xudo xolisa sotamiz. Bolalari alohida, onalari alohida. Inshaalloh. Kelib ko'rib qolasiz. Mana. Bu birinchi qo'ramiz. O'zingiz uchun ko'rib olasiz. Ikkinchi qo'ramizni ham bitta ko'rsatib ketamiz. Ikkinchi qo'ramiz nari yoqda, yoni ham bitta. Bu ikkinchi qo'ramiz. Ko'rishingiz mumkin qo'ylarni. Mashalloh. Ikkinchi qo'ramizadagi qo'ylar ham alhamdulillah o'ta go'zal. Endi butlar qorong'uroq ozgina, shuning uchun qo'ylar nimaroq ko'rinishi mumkin. Atak qo'ylarimiz alhamdulillah badani zo'r. Jonivorlar mana. Dummalarni ko'rasizlar hammasini. Qo'ylar. Holatini hammasini ko'rib bemalol nima qilib olasizlar. Mana. Qo'ylarimiz 200 boshga yaqin. 200 boshga yaqin qo'ylarimiz. Shuning ichidan gaplashamiz. Tanlab olasizlarmi yoki optim olasizlarmi? Narx-navolarni kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bemalol bexijolat. Mana qo'ylar. Mana. Mana qaranglar jonivor.
Razrez nima deyapti dummasdi? Ha? Uzunligini ham ko'rasizlar, qo'yi kameraga sig'mayapti-ku jonivor. Mashalloh. Mashalloh. Mana. Bu yerda ham qo'ylarimiz bor. Ana yura qolinglar. Yura qolinglar. Mana. Mana sog'lomlarga kallani gruzinka degan so'z. Mashalloh. Mana sog'ligimizda inshaalloh tug'ib qolsa kerak, bu bo'g'oz ekan hali. Bo'g'ozlari ham bor, tug'ganlari ham bor. Xudo xolasa, aslanli qo'ylarimiz shu tug'ib bo'ldi. Mana jonivorlar. Xo'p. Uni kelib tepasida ko'rish kerak baribir. Ana telefonda ish bitadigan narsa emas. Nimaga unaqa ham qo'yga qaranglar. Fizikasini, mashalloh. Mashalloh. Jonivorlar ko'rsangiz. Ishqiboz insonlar kelsanglar, xudo xolasa tepasida ko'rib gaplashamiz. Mana. Mashalloh. Mashalloh. Shu takbiyor tarafda ham qo'ylar bor. Qo'ylarimiz ko'p. Mana qo'yga qaranglar. Mana qo'y. Dummani qaranglar. Ay jonivor, go'zal. Mana. Qo'ylarni o'zingiz uchun ko'rib maqbulsizlar hammasini. Ha, bolani berganini qaranglar, dummani ochuvligini. Mashalloh. Ishqibozlar tepasiga kelamiz, ko'ramiz, ishni bitiramiz inshaalloh. Mashalloh. Uning ichidan u tanlab olib chiqib beraman desam, rasa qo'y ko'p bor, u tanlanadigan qo'ylar bor. Lekin bir joyda olgan inson maza qiladi. Junlari uji tullab doda bo'lib ketdi. Qo'chqor chiqib ketibdi-ku mana bu yoqqa. Mana bu yoqda ham qo'ylarimiz bor, chiqib ketib yuradigan qo'ylar bor. Mana. Mashalloh. Qo'ylar qaranglar, bir-biridan go'zal. Mashalloh. Mana. Mana bolani qanaqa beryapti avvallar. Ko'rishingiz mumkin. Mana dummalar. Shu qo'ylarimiz inshaalloh. Ishqibozlar aloqaga chiqamiz, narxlarni chiroyli qilib beramiz. Qo'ylarimiz seroq. Mashalloh. Allohumma barik lafikum.